Avvalambor assalomu alaykum, qadrli podpischilarimizni, ozgina bo'lsa ham muxlislarimizni bitta narsani aytib o'tmoqchi edim. Yaqinda video qo'ygandik, shu singlim qo'shig'imiz ana shu to'yda aytayotganimizni, shu akasi sensiga gul berayotgan videoni qo'yganmiz. To'g'risi o'sha to'yxonada ko'rib o'zimizni mana shunday aytayotganini ko'zimizga yosh keldi. Ko'pchilik kommentli yozgan, yomon kommentli yozishdi, men o'chirib tashladim. Lekin juda ham xafa bo'lib ketaman. Erkak kishilar, ayol kishi, qiz bolalar, singillarim emas, masalan, erkak kishilar g'ibatchi bo'lib ketgandi. U bu yurish turishini gapiryapti. Erkak kishiga juda xunuqdi, to'g'risi. Sal uyalilik. Va mo'min musulmonmiz nima deydi? Shunchaki baxt tilab qo'yinglar bo'ldi. Hammaga ham yoqavermaymiz, bizga ham kimdirga yoqmaymiz yurish turishimiz, sizlarniki ham kimdirga yoqmasligi mumkin. U bola hayajonlangandan shunaqa yurgandir balki, chunki akalar bizani singlisini to'ylarga chaqirishadi, qaltirab chiqishadi, chunki bu juda ham hayajonli damladi bu. Akalar yig'liydi buni ko'rib, singlisini uzatilayotganini ko'rib. Sizlardan iltimos qilardim, uni har xil gaplar yozmanglar, shunchaki baxt tilab qo'yinglar. Ani g'alat komment yozayotganlarni profiliga kirib ko'rsam, o'zlarini ahvollari bir ahvol bo'yotdi. O'zlarini o'sha kimdirlar bilan tushishgan bir uyalmaydi, befarosatlar ham ko'pdi. Ularni o'chirib tashladim men. Sal ozgina uyalsanglar bo'lardi shunga komment yozayotganlar. Undan ko'rib shunchaki baxt tilab qo'yinglar bo'ldi. Endi bitta narsa, singlisini yorug' yuz bilan shunchalik mana turmushga beryapti. Bu aka mundoq emas, mana mundoq qilib kirsa ham arziydi-da. Chunki singlisini mana nima deydi? Singlisi shu akasini yuzini yerga qaratmasdan mana turmushga chiqyapti. Xudo xolisi nima deydi? Sizlardan iltimos qilardik, har xil unaqa yomon kommentlar yozmanglar. Shunchaki baxt tilab qo'yinglar bo'ldi. Meni ham yurish turishim kimgadir yoqmaydi, sizlarniki ham yoqmaydi. Gapimni to'g'ri qabul qilinglar. Bunaqa quvonchli kunlarda mana bunaqa kirib borsa ham arziydi, chunki yorug' yuz bilan singlisini mana bokira holatda turmushga beryapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Assalomu alaykum, avvalambor aziz muxlislar, kuzatuvchilar, sog'-salomat. Sizlar yaxshimisizlar? Mana fan klub tugila, keyin Instagram orqali, Telegramdagi kanalimiz orqali har kuni har xil savollar berishyapti. Qachon premyera deb har kuni so'rashadi. Qachon premyera deb. To'g'risi juda ham ko'p savollar tushyapti. Bitta album tayyorlab qo'yganmiz, faqat diniy islomiy qo'shiqlar, shariy qo'shiqlardan tashkil topgan salovatlar, nashidlar yozib qo'yganmiz. Bitta album, lekin hozircha YouTube'ga ham saytlarga ham chiqarishga ruxsat berishmayapti. O'shaning uchun anchadan beri premyeralar qilmadik. Lekin bitta album 15 ta salovat qo'shiqlarimiz tayyor turibdi. Kliplar ham olib qo'yganmiz. YouTube orqali, internet orqali chiqarishga ruxsat bo'lmayotgani uchun hozircha premyeralarni to'xtatib turibmiz. Inshaalloh tez kunlarda ruxsat olsak, sizlar uchun xolisi premyeralar qilamiz. Sog' bo'linglar. Har kuni premyera qachon deb so'rayotganlar uchun bu video inshaalloh tez orada, tez kunlarda premyera qilamiz. Sog' bo'linglar. Rahmat.